Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Angliyalik olimlar yaqinda olmaning inson organizmiga foydasi masalasida izlanishlar olib borishdi. Ma'lum bo'ldiki, kuniga 2 dona olma iste'mol qilsangiz, salomatligingiz mustahkam bo'lar ekan. Olma yurak xastaliklaridan asraydi, qondagi xolesterin miqdorini kamaytiradi, gemoglobinni ko'taradi, immunitetni mustahkamlaydi. Yurak xastaliklari profilaktikasida olmaning o'rni alohida. Bu meva turi tarkibidagi temir moddasining o'zi infarktdan keyingi holatni yaxshilay oladi. Bundan tashqari olma tarkibida mavjud bo'lgan polifenollar qon bosimi keskin ko'tarilishiga yo'l bermaydi. Tomirlar torayishining oldini oladi. U ovqat hazm qilishda ham tengsiz hisoblanadi. Demak, har kuni qanday bo'lishidan qat'i nazar 2 dona olma iste'mol qiling. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.